Jasur Yaxshiboyev yukarıdan ko'tardi, havoda kurash, zarba, hujum davom etdi. Yana zarba, gol, hisob ochildi. Navbahor uchrashuvning 23. daqiqasida raqib darvozasini ishg'ol etyapti do'stlar. Bu yerda qo'yib olish kerak jamoa futbolchisi legioner o'yinchi. Va do'stlar, bizda ikkinchi golga yaqin Navbahor va o'sha golni urdi. Jasur Yaxshiboyev raqib darvozasini ishg'ol etdi. Yerlatib berilgan zarbalar to'rdan joy olganligi hisobni 3-0 ga yetkazdi. Ishonch bilan tepdi, darvozabonni aldadi. Navbahor 3-0 hisobida oldinga chiqib oldi. Shunchaki bu o'yinni Navbahor to'qnashuv emas, bunisida mana shunisida ilib oldi. Hakam to'g'ri qarorga keldi. Oston yana shu tarafga tepdi. Endi yerlatib tepdi. Lekin ozgina qoldi. Rahimjon Davronov tashlandi, qo'liga tegib to'p to'g'ridan joyiga keldi. Noto'g'ri bo'lmaydi. Lekin o'yinni borishidan kelib chiqib, futbolni baribir o'sha. Hozir esa Sobirjonov kirib bordi, hal qildi hisobni. 5-0 ga yetkazdi. Mayni 22-sanasida Bunyodkor darvozasiga 5 ta gol urgan Navbahor oradan